Lada X-Ray so'raganlarga marhamat. Va nihoyat mana Sergeli mashina bozoridan Lada X-Ray so'raganlar bor edi. 2021-yil ishlab chiqarilgani, oppog'i, mexanik korobkasidan ekan. Shunaqasidan so'raganlar bor edi. 21, 20 lardan chiqaring deganlarga mana. Barcha ma'lumotlar mana shu yerda 18000 probeyda 21-yil nomerlari mana shu. Screenshot qilib olasizlar. Kraska toza. Kraska toza. Xo'p, mashina aytib o'tilgandek mana mexanik korobka ko'ryapsizlar. Monitor mexanik korobkaning eng full pozitsiyasi deb aytib o'tilyapti mashina. Qisqasini aytamiz ana shu. Orqadagi ko'rinishi. Lada X-Ray. Kommentariyada ko'pchilik qiziqyapti shunga ham. Trekkerni o'rniga olsak bo'ladimi deb. Trekkerlarni sinfidagi mashina bu ham. Hop. Aka narxi necha pul dedingiz? 14000. Kami bor kelishiladi. Faqat naqdga berasizmi yoki boshqa to'lov usullari bilan ham kelsa bo'ladimi? Faqat naqdga. Mashinangiz ma'qul kelsa mana shu raqamlarga telefon qilishadi. Buni tanish bilish, unisi-bunisi bermagan narxingiz bormi? Manchaga bermayapti, uncha ko'rsa beragan deb aytib olamizmi? Bermagan ko'proq olib probe. Bo'ladigan 13200 ekan bo'lsa, 14000 kami bor. Bo'ladigan 13200. Mana shunisi sotilibdi. Ma'lumot unda aytib qo'yapmiz. Bu ham yillari bir xil, faqat yurgani ko'pmi? Yili bir xil, bu ham 20 faqat yurgani bundan bunga qaraganda ko'proq. Qanchaga sotildi aka bu? 13 ga sotildi mana bu. Sotilganlaridan 13000 dollarga sotilgan. Avtobozorda Lada Vesta SV so'raganlar bor edi, marhamat. 18-yil ishlab chiqarilgani. Xo'p, texnik holatlarning egalari yaxshi deb aytib o'tyapti. Balonlarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Balonlar ham yaxshi holatda. Chiqim yo'q, balonda yangi. Yurgani 31 ming ekan. 31 ming yurgan mashina. Mashina mexanik korobkaligi ko'ryapsizlar. O'rindiqlari qiziydi. Bu yerda media tizim va rulida ham bir qancha mana shu funksiyalari bor, buni bilasizlar o'zlaringiz. Xo'p. Buni orqasini bir olti motor dedingiz aka? Bir olti. Benzinda qanaqa sotiladi aka? 8.5-9 atrofida sotiladi. Orqada mana sensorli datchiklari. Hoppa. Mana aytib o'tganimizdek mashina benzinda, orqadagi xonalar bo'm bo'sh, ichidan to'liqonli ishda foydalanish lozim. Mana zapas ballonlarigacha joyida turibdi. Aka narxi necha pul buni? 10800. Kami bor kelishiladi. Savdo sotqonligimizni bermaganingizni. Kelgan anaqa deb nomerlar. Aha. Bozorga endi chiqdi. Bugun shanba, bilasizlar, asosiy bozor. Sergelida yakshanba bo'ladi. Shanba chiqib faqat joy olinadi. Mashina ma'qul kelsa mana shu raqamlarga telefon qilasizlar. 99 kodi bilan 019-1100. Keyingi raqamlar shu yerda. Bemalol screenshot qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Aka, variant barter bo'ladimi? Faqat naqdga. Faqat naqdga. Sizga dehqonchilikmi, foydalanishmi? O'zimga mashina. O'zimga mashina. Egalaridan ekan do'stlar. Sergelidan Zaz Forza ko'rsating deganlarga marhamat. Sergelidan Zaz Forza 2014-yil ishlab chiqarilgan, kraskalari top toza, endigina 65 ming yurdi deyilayotgan Zaz Forza do'stlar. Ko'ryapsizlar, bular 1.5 obyomli motorda bo'ladi. Konditsioner, ABS tormoz tizimi, hamma nima deydi, funksiyalar bilan jihozlangan. Nimalar usulini qildi dedingiz aka? Motor i korobka usulini qilingan. Mana bu o'sha diskalarga taqib qo'yilgan 205 ga 50 10 6 razmerlik diska balon taqib qo'yilgan, holatlari yaxshi. Shunki ham qilingan dedingizmi? Mashina ko'ryapsizlar, poni shunki qilingan ekan. Xo'p, mexanik korobkada o'rindiqlari qiziydi yonidan bu mana. O'rindiqlari qiziydi, Bluetooth media tizim. Sidinalar qiziydi deyman. Hoppa, orqasidan opornik qilingan, boshqa tarafdan. Orqalar opornik qilingan. Ko'ryapsizlar. Aka, bu narxi necha pul? 6.5. 6.5 kami bor. Kelishiladi. Qanchaga bermadingiz buni? Tanish bilishlarga. Qancha? 6200 so'm bo'ldi. Bermadingiz. Qo'ssa berasiz. Do'stlar, qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Poyni ko'ryapsizlar. Jihozlangan ekan, shunga qilingan, motor i korobka usulini qilingan, mana qimmat diskalar qo'yilgan. Narxi 6.5 kelishiladi deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 kod bilan
500 karak. 46 45. Mana shu yerdan screenshot qilib olasizlar. Do'stlar, anchadan beri bizdan so'rayotgan Lada Vesta Cross'ni variator korobkaligi, Nissan motorligi, 2021-yil ishlab chiqarilgan, 27000 probegda. Kraskalar toza, deyarli yangi mashina deyapti, chiqimlari yo'q ekan. Egalaridan ko'rsatyapmiz. Texnik holatlari yaxshi, mishi tayyor deb aytib o'tilyapti. O'sha salonda 205 millionlik varianti mana shu. Aka, narxini necha pul deb qo'yaylik? 215 ga 50, 17 razmerli zavodskoy diska balonda. Qancha? Aha, yo'q, yumshoq qo'yilgan diska o'ziniki. Diska o'ziniki. Mana ko'ryapsizlar holatlari. Hop. Yurgan 27000 monitor. A, bunda monitor ham kattaroqmi? Enjoy Pro yangi chiqqan. Enjoy Pro degan ekan. Ko'ryapsizlar, korobka ham o'sha variator, motor Nissan motor Bro6 bo'ladi, nimasi? Bro6 o'sha yog' yemaydi yonidan. Kraskalar toza deyilyapti. Orqada sensorli datchiklar. Mashina benzinda. Narxi 16000. 16000. Kelishlar-da 1-2 so'm. 1-2 so'm kelishlar, ko'p kelishlar. Nomerni yozib qo'ying. 97lik. 97 kod bilan. 446 1007 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotini ham egalaridan olinglar. Do'stlar, Lada Kalina so'raganlarga marhamat. Sergelidan Lada Kalina 2008-yil ishlab chiqarilgan, gazlar qo'yib bo'lgan ekan, ko'ryapsizlar, metan qo'yilgan mashinaga. Xo'p, qanaqa holatlar aka, motori yurgan. Mashinaning aybi yo'q. Ustaga hech tushmaydi xolasa. Xo'p, holatlar aybi. Aha, ko'rasizlar. Kraskasi nima deymiz buni? Kraskasi 2 ta 3 detalda bor. 2 ta 3 ta joyida kraskasi bor. Yurganini qancha dedingiz? Yurgani 268. 268 ming yurgan. Uch ko'rayapman, o'sha cho'larga. Oppa. Gaz 65 ta deymi? Ha. Mana gazlar. Boshqacha ekan, bunga chuq kattaroq ekan razmeri balonda. 65. Bu gaz nechtalikda? 70. Kattalik. Xullas zapaskalarga chuq joyda. Ipersep tortish uchun parkupan qilib qo'yilgan ekan-da. Bemalol ipersep tortish mumkin. Ipersep ham bor. Ipersep ham bor, qiziqsa agar. Narxi necha pul deydi ekan buni? Narxi 4.5 kelishtirib beramiz zagovorga. 4.5 kami bor kelishiladi. Texnik holatlari yaxshi deyilyapti. Aka, mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 93lik 550 119 519. Mana shu raqamlarga telefon qilasizlar do'stlar. Screenshot qilib olasizlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Aka, bermagansiz aytib qolyapmiz, bunchaga bermadi, buncha ko'rsa berar ekan deb. Bermagansiz aytib qo'ysak bo'ladi, bunchaga bermadi, buncha ko'rsa beradi deb. Endi olib chiqdim. Ertalabda turibmiz, hali nima savdosi bo'lmadi. Hozir keldim o'zi. Mashina yaxshi, xudo xolisi, sarmanda qilmaydi. Olasizlar, bemalol kelib ko'rib minib ko'rasiz, yo'qsa notarisga pul sanaysiz. Sergeli mashina bozoridan Lada Vesta SV Cross so'raganlar bor edi. Marhamat, so'raganlar uchun maxsus 2018-yil ishlab chiqarilgani. Zimniy balondami bu? Yangi zimniy balonda ekan. Hali 2000 ham yurmadi. Balon holatini ko'rdingiz. Mana shu yerda barcha ma'lumotlar bor. Screenshot qolasiz shu joyini. 35 ming yurgan kraska top toza, nomerlarini ham ko'rsatdik. Kraskasini top toza dedingiz. Benzin degani. Robot korobka. Robot korobka ko'ryapsizlar, monitor, o'rindiqlari qiziydi. Bir qancha funksiyalari bor. Demak, pozitsiya necha bo'ladi buni? Cross. 5-chi pozitsiya bo'ladimi? 5-chi pozitsiya bo'ladi. Xo'p, tonirovka. Umumiy 6 ta pozitsiya bo'lmoq mumkin, 6 tami, shunaqa pozitsiya bo'lishi kerak, bilganlar agar adashayotgan bo'lsam, kommentariyada to'g'rilab qo'yasizlar. 1.8 obyomli motorligidan ekan. Ko'rasiz orqadan ko'rinish. Aka, yog' rasud qilyaptimi? Yo'q. Yo'q, rasud qilmaydi. 1.8 obyomli motorni yog' rasud qiladi, yog'dan yog' qochadi deydi-yu. Yo'q, nima qilmaysiz? Dabaqa qilmaysiz. O'zingizdan mashina? O'zimizdan. Dehqon egalaridan deymizmi? Egalaridan deyilmi mashina? Aha, dehqon egalaridan ekan do'stlar. 01 partiya. Narxi necha pul aka buni? 15.5 so'raymiz, kelishamiz aka. 15.5? Kelishamiz. Kelishiladi. Kelishamiz.
kelishiladi. Xo'p, mashina ma'qul kelsa nomeringizni ko'rsatdik. Ha, bermaganingizni ham aytib qo'ysak bo'ladimi, uchiga bermayapti deb. Savdosi qanchagacha bo'ldi? Savdo bo'lmadimi hali? Yo'q, hali savdosi bo'lmadi. Demek, narxini aytdik, qiziqqanlar bo'lsa mashinaga, tanish raqamlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Lada Granta 2007 yılı dediniz? 2012 yılı işlep çıkarılgan, gazla koyulgan. Hop, görüyorsunuz metan koyulgan eken. Teyni holatla ne yakışı dediniz? Teyni holatla yakışı, radnoy kreske dedi yaptı yukarı. Hop, balon holatları ne dedi? Bolin ne dedi? Hop, yürgenini 190 bin dişer, mehanik karupkası, gazlı emulyatörü. Ben bakı çiğ holla takıp koyduk, polis hap koyduktum hoşuna. O mamlıqa ruchnoy oyna ko'tarishda, demak, prostoy salon bo'ladimi, o'z zavod ruchnoy bo'ladimi? Ruchnoy oyna ko'targich, prostoy salon. Hop, Lada Granta 2012 yil ishlab chiqarilgan. Radnoy kreskada turib ishlayapti. Xo'p, hozir narxini bilamiz, egasini nomerini aytaman, ma'qulga saloqa chiqasizlar. Aka, narxi necha bo'ldilik buni? 5000 kelishiladi. Xo'p, motor holatlari yaxshi, yog' yemaydi. 5000 kami bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 kodu bu lan? 380 56 rakamlı telefon kılıyla batapsıl malumatını egelerden alıyla. Sergiliden ladalarına bir kısım çıkarayım degelerine merhamet. Bir kısım toluk Lada maşınlardan, Zaz Forza'lardan itibarlarca havalı etmemiz. Lada Granta. Hop, kondisyon yer. Oz bilamiz batafsil ma'lumotni egalaridan. Ma'lum holatlar yaxshi. Salon ishlab chiqarilgan yili 2010. 2221 ming yurgan ekan. Bu yerda magnitofoni, soatlari, korobka mexanika ko'ryapsizlar. Buni ko'nos juda katta ekan, ko'nosi ham. Demak, gaz qo'ysiz, bu yana javob qoladi. Aka, buni bo'lni shunga qilgansiz. Motor holatlari qanaqa? Motor holatlari. Cho'tki, chiqim yo'q-a? Va xolasa chiqim yo'q. Shunga ham qilingan, mana ko'ryapsizlar. Narxi necha bo'ldi? 2.5 ming. 2 million. Trassiyasi nima dedingiz? Trassiy kapot bilan kirildi. Kapot va krilla, ikkita detallar. Ikkita krilla, oldi kapot. Ikkita krilla, oldi kapot. Xo'p, narxi turgan kami bor. Qanchaga bermaysiz? 1000 ming. 1000 minggacha savdo bo'lgan. Bermaysiz, postga berasiz. Nomeringizni ayting. 93 kodi bilan 001 0661 raqamli telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Avtobozorda Lada Priora 2013-yil ishlab chiqarilgan. Texnik holatlari yaxshi dedingiz? Motorni yangi olib kelgan demak. Motor remontdan chiqib olib ketdi hozir. 2013. Aha, baraban apornilar qo'yilgan mana. Yopi. Hozir yopi mashina. Oldi ochiq, orqa yopi. Mana. Ko'ryapsizlar? Yurgani qancha bo'ldi aka? Yurgani 130 ming. Atak hali yangi olib ketdi 150 km yurdi. 130 ming umumiy probega i motor qilib qo'yilgan, remontdan chiqilyapti. Hozir narxi bilan egasi nomerini aytaman, ma'qulga aloqa chiqib olasizlar. Aka, kraskasichi? Kraski bitta orqa mana qilib kapot zapetni orqa bagaj zapetni, qolgan joy toza. Narxini 5.5 dedingizmi? 5.5. 5.5 kami bor kelishiladi. Qanchaga bermadingiz? Endi yangi. Hali savdosi bo'lmadi mana. Bozor endi bo'ladi. Arendaga ham beraman. Arendaga ham beringlar. Necha pul boriga? Boshiga 3000. Nomerlari mana shu screenshot qilib olasizlar. 3000 puli boriga beringlar. Kelishilgan muddatga kelishilgan senada. Qiziqsizlar aloqa chiqinglar. Lada Priora 2008 yil ishlab chiqarilgan. Krasiyasi qanaqa? Bitta krillada krasiya, qolgan joy toza. Yurgani qancha bo'ldi? Bizi hozir 18 ming yurganda spidometr ozgina buzilib qolgan ekan. Ha. Hozir endi ko'chingiz nima? Demak, hozir spidometrni ko'rsatayotgani 18 ming.
Ortada qotib qolgan, ishlamay qolgan holatlari bor. Hozir mashinaning texnik holati qanaqa? Yaxshimi? Minishga tayyor, chiqimi yo'q. Rasodlari yo'q. Narxi 5000. Kelishiladi. Nomeringiz? 97 kod bilan 478 7011 raqamlariga telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Qatorni hozir mashina aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Krasta bitta krilada deyilyapti, qo'ygan joylari toza ekan. Xo'p. Konditsioner bor, motorini ko'ryapsizlar. Mashina benzinda. Gaz qo'yilmagan. Balon holatlari ham o'rtacha holatda. Salona mana mashinaning rangiga moslab jihozlangan ekan. So'raganlar bor edi, so'raganlaringiz uchun maxsus kelib Sergelidan syomka qilib e'tiborlaringizga havola etyapmiz. Qiziqqan bo'lsanglar, egasini nomerini aytdik, narxini aytdik, aloqaga chiqib ko'rasizlar.